Xo'sh, quy ko'zlardan so'ragan akalarimiz ekranga yaqinroq o'tirib olinglar. Yana yangi partiya demak, quy ko'zlarimiz. 3 ta ona bola qo'yimiz dehqon akalarimizdan olaman deganlar aloqaga chiqib yurasizlar, bular narxlari kelishtirib beriladi. Yana bir bor assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar. Hafta kuniga, yakshanba 2024-yilning demak, xo'p, 9-iyun kuni. Bugungi videorolikimiz yana Telegramdan kelib tushgan videorolik bilan davom ettiramiz. Ma'qul bo'lsa bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Qo'y ko'zlardan so'ragan akalarimiz anchagina edi, demak, ona bola ikkitalik tuqqan qo'ylarimizda kimgadir shoxlik varianti kerak bo'lsa, shoxlik varianti, kimgadir demak, qora quloqlardan kerak bo'lsa, qora quloq varianti. Uchalasi ham ikkita tuqqan qo'ylarimizdan uchalasini ham bolasi ikkitalik. Xo'p, bularni to'liq ma'lumotini berib o'tamiz, kimgadir yo'qsa ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Narxlarini bemalol kelishib olishlaringiz mumkin. Birinchi ona bola qo'ylarimizdan boshladik. Qashqa qo'ylarimizdan bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Narxi 4 million so'm narx aytilyapti. Ikkinchisiga o'tamiz. Xo'p, shoxdor qo'ylarga qiziqadigan akalarimiz, bolalari anchagina yirikroq qo'yimiz, 3-chi qorin tug'ishi, yosh qo'ylarimizdan yana ancha yillar foydalansangizlar bo'ladi. Bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, 4,5 million so'm. Keyingisi qora quloq qo'ylarimizdan. Bir bolasi qashqa, bir bolasi, demak, ikki bolasi ham urg'ochi buni. Narxiga keladigan bo'lsak, 4 million so'm narx aytilyapti. Zotini, urug'ini ko'paltiraman degan akalarimiz aloqaga chiqasizlar. Bular narxidan anchagina akamiz o'tib beradi. Dastavka xizmati haqida bizga ma'lumot berilmagan. Shu uchun demak, to'liqroq ma'lumotni akamizni o'zlaridan olaverasizlar. Narxlari ham aytilish narxini aytib o'tdik. Ikkita qo'yimiz, birinchi qorin, mana bu shoxdor qo'yimiz, 3-chi qorin tug'ish qo'ylarimizdan. Xullas kalom, yana ancha yillar foydalanasizlar. Bozorga qanday tortsangizlar, xuddi shuni tortishib, talashib, kelishib olsangizlar bo'ladi qo'y ko'zlarimizni. Aloqaga chiqinglar, narxidan anchagina akamiz o'tib beradi. Kelishish, xudo xolasa, tavsiya bizdan olish sizlardan. Xohlasangizlar olasizlar, xohlamasangizlar, demak, kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldiraverasizlar. Like ham, demak, bosib qo'yaverasizlar xudo xolasa. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. 3 ona bola qo'yimiz narxi kelishtirib beriladi. Ikkitasi 4 million so'mdan, bittasi 4,5 million so'm narx aytilyapti. 4,5 million so'mlik qo'yimiz mana shu demak. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi bolasi. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Yoqsa akamizga telefon qilasizlar, narxlarini akamiz kelishtirib beradi.